Ketdim. Assalomu alaykum hammaga. Yana bitta omadli mijozimiz Abbos akamiz bizdan Deepal SL 03 avtomobilini bizning avtosalonimiz, Changan Deepal avtosalonidan xarid qildilar. Aka, tabriklaymiz. Rahmat, ishinglarga Yaxshi rivoj kunlarda bersin. xizmat qilsin. Man Bundan shuncha zo'r joyi mashina. aylandim, boshqa Changanlarni ham qaradim, qancha joydan surishtirdim. 24-yil deydi, 25 yo'q deydi, biri u deydi, biri bu deydi. Mana ukamiz yaxshi narxga qilib berdilar. 25-yil рестайлинг, 26 degan, yana yaxshi servis ko'rsatishdi, qolgan hamma narsalarni tushuntirdilar. Baraka topsinlar, ishinglarga rivoj. Kim moshina olmoqchi bo'lsa, kelinglar, yaxshi kutib olishar ekan, hammasini tushuntirib. Boshqa joylardan ancha arzon. Bir 3-4 kun surishtirdim, bulardagi narx hech qayerda yo'q Toshkent bo'yicha. Rahmat, Hoji aka. Charchamang. Sog' bo'ling. Yaxshi kunlarda xizmat qilsin moshina.